Sochlaringiz ildizlari yog'li bo'chlari quruqmi? Ikki muammo bir yechim. Yangi Elsif Gyaluron Balance. Salitsil kislotasi ildizlardagi yog'liqlikka qarshi. Gyaluron kislotasi butun uzunligi bo'ylab 72 soatga namlantirish uchun. Yangi Elsif Gyaluron Balance. L'Oréal Parijdan. Axir siz bunga loyiqsiz. Ishqim o'zimni yoqur. Ko'nglim o'z qasrini qilar qanchanida. Eshitgin so'zimni. Suygan bu dilimni. Qara yondirdi ishq. Mehrim so'ndirdi ishq. Yo'qqa chiqdi bu ishq. Suygan bu dilimni. Qara yondirdi ishq. Mehrim so'ndirdi ishq. Yo'qqa chiqdi bu ishq. Yodimda menga kul dedilar, unga bog'lamadim. So'ngida sening hislaring nafratga bo'ldi kafil. Nega qo'ndi bu ishq? Nega so'ndi bu ishq? Yolg'on bo'ldi bu ishq, yomon bo'ldi bu ishq. Nega qo'ndi bu ishq? Nega so'ndi bu ishq? Yolg'on bo'ldi bu ishq, yomon bo'ldi bu ishq. Aka, savdolar ancha jonlanib qolgandir, a? Albatta, hozirda avtosalonimizga yangi mashinalarni olib kelyapmiz. Xaridorlar so'rashyapti. Yaxshi aka, o'zi bu Donfim avtosalonimizni dovrug'ini ham eshitish kerak. Aka, mayli siz bu yerda turmasdan mashinalarning hujjatlarini tayyorlang. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Yaxshi. Xo'sh, qaysi shamollar uchirdi? Seni kutmagandim. Nimaga kelding? Tinchlikmi? Aka, men siningizni qo'lini so'rash uchun keldim, bekorga emas. Yana o'sha gapmi? O'tgan safar ham aytdim. Sen o'tgan safar aytgan gapimni eslaysanmi? Xo'p. Husnorani yaxshi ko'rardi, to'g'rimi? Uni deb ko'zlashlar ham to'kib yurganding. Aka, u paytlar o'tib ketdi. Vaziyat o'zgargan hozir. Vaziyatmi? Yoki ko'nglingdagi anovi paydo bo'lib, keyin yo'q bo'lib ketadigan his-tuyg'ularmi? Meni o'zim aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, hayot shunga majbur qildi. Aniqrog'i ulg'aytirib qo'ydi o'zi. Endi hayotga jiddiy qarayapman. Men seningizga uylanmoqchiman. Anu yigitchilikdagi hoy-havaslar hammasi o'tib ketdi. Xolida aqlli qiz, o'zini taqdirini o'zi hal qiladi. Men uni hayotiga aralashmayman. Yaxshi. To'g'ri gap. Biz, lekin Xolidaga siz oq fotihangiz kerak. Shunaqa degin. Men ham singlimni baxtli bo'lsin, oilasi bekami ko'z bo'lsin deyman. Men baxtli qila olaman Xolidan. Men bunga ishonaman. Hamma kamchiliklarga ham chidayman. Umar, sen yomon yigitmasan. Sen o'rningda boshqa odam bo'lganda, allaqachon ichkilikka berilib ketib, bo'mish bo'lib ketgan bo'lardi. Sen esa o'ziga yetarli qaysar yigitsan. Umar, menga qara. Meni singlim bitta. Meni shu singlimdan boshqa hech kimim yo'q. Tushunyapsanmi? Bilaman. Yaxshi, mayli. Men bunga roziman. Lekin aytib qo'yay. Singlimni ko'zidan nohaq biror tomchi yosh ko'rsam, unaqa bo'lmaydi. Xafa qilaman. Unaqa bo'lmaydi. Menga ishonganingiz uchun rahmat. Mana bu erkakning gapi bo'ldi. Men sizni albatta baxtli qilaman. Xo'p. Rahmat aka.
Juda tanish ifor. Buncha shirin bo'lmasan. Nahotki shu kiyimlar meniki bo'lsa. Buni kichkinaligimda bo'lib kiygan bo'lsa kerak. Buncha kichkina bo'lmasa, nahotki bularning barchasi meniki. Ichimdagi bezovtalikim bor. Go'yoki ichimda bo'ron bo'layotganday. Insonni hislari albatta deyishadi. Odamni ishlari ham shubhali. Men bir necha kundan beri boraman deb kelmayapman. Kimga ishonishni bilmayman. To'g'ri. Har qanday ona o'zini bolasini narsalarini avaylab qo'yadi. Men ham Sobirani tug'ilgandan boshlab kiygan kiyimlarini, o'yinchoqlarini olib qo'yganman. Katta bo'lsa, o'ziga ko'rsatadi. Lekin men onam hech narsa olib qo'ymagan. Meni bir o'limdan qolganimni eshitib ham kelmadi. Uyni qandaydir yoqimli hid tutib ketdi. Bu bolalikdagi ifor bo'lsa kerak. Luizada ham shunday ifor bor. Bechora qiz yolg'iz qoldi. Qiz bola boshi bilan nima qilyapti ekan? Men ahmoq. Ozgina bo'lsa ham unga pul bermadim. Kam kustingi ishlatasan. Axir onasi yo'q bo'lsa, nima yeb ichib, nima kiyib yuribdi? Hozir ovqat olib, pul olib borsam kerak. Avval Sobirani asrab olgan odamlarning uyiga boraman. Balkim chet eldan qaytib kelishyaptir. Keyin Luizaga qo'ng'iroq qilib, biror joyda ko'rishib, unga ozroq pul beraman. Ey, sürpriz qilmoqchi edim, dabdala qilding. Bo'pti-ma, mana bu gullar senga. Sen kelmasingni oldin chiroyli edi, to'g'ri. Sen kelganingdan keyin bular seni oldingda o'z husnini yo'qotdi. Chiroyli gullar, ish qilib tinchlikmi? Nimanidir o'tkazib yubormadimmi? Balki, nima, sen ham xabaring yo'q? Yo'q. Akam bilan gaplashmabsan-da, deymi, to'g'rimi? Gaplashmadim, gaplashmayman. Bo'pti, meni tabriklasang bo'ladi. Uylanayapman. Nahotki. Sen uchun juda ham xursandman. Kim o'sha xurliqo? Menimcha tanimaysan, ismi Xolida. O'zi yaxshi qiz, lekin biroz qaysarligi bor. Balki ertaga to'yimiz bo'lar. Jayinda ertaga mas'ul bir oiladan keyin bo'ladi. Ha. Sen kimdan so'rab menga uylanyapsan? Ha, akam bilan gaplashdim. U rozi. O'h. Akam rozimilar. Ha, rozi. Qanday qil? Sen bitta narsani bilib qo'y. Har bir aka o'zini singlini, baxtini xohlaydi. Hmm. Uni oilasi bilan ko'rishi, bola chaqali bo'lishini xohlaydi. Aka unaqacha qahr qattiq ko'ringani bilan aslida unaqa odam emas. Men akam rozi bo'lmasa kerak deb o'ylagandim. Mana rozi bo'ldi-yu. Bilasanmi nima? Ha. Hatto oq fotiha berdi. Endi to'y harakatini boshlasak bo'ladi bu yog'iga. Ketdik, aylanamizmi? Aylanamiz, ketdik. Hoo, muzqaymoqlik. Xo'p. Gangadan. Kechirasiz, singlim. Siz shu yerda yashaysizmi? Ha, shu yerda yashayman. Mana bu xonadonda turadigan Botirga kerak edi menga. Uyni egalari bu yerda turmaydi. Bu yerda ijarachilar turadi. Ijarachilar tez-tez o'zgarib turadi. Uy egasi qayerda yashaydi, bilmaysizmi? U rosa kibrli odam. Bu yerda hech kim bilan salom alik qilmaydi. Shuning uchun kimligini, qayerda yashashini bilmaymiz. Uzr, men ketishim kerak edi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Seni kutirib qo'ymadimmi? Yo'q. Hammasi joyida, yaxshi. Tinchlikmi, aka? Ha. Mana bularni ol. Bu nima qilganingiz? Aytgandim-ku sizga, hech narsa kerak emas menga deb. Arzimagan narsa. Bularni shunchaki odamgarchilik yuzasidan qabul qilgan. Yo'q. Yo'q, o'zingiz qiynalib qolmadingmi?
خفه بومی یا که آلامی ما بونه اما سنگ بومی ده میره آین تا پر یندن یک قطر گرسن هر حال ده قزبالا سن یتش ما شده که نکویلر که سال بود مره بوشه گریب و قولت ده سینم از این اشتر پول تاب کندن که این قیتر همسن اخر اویم نبلسن سیز شنو قیم یخش انسانی کن سیز من جودیم خورسن بولدم رحمت سیزگی سین ارنی ده باشق آدم بگنده هم یاردن برگن بولردم اوزیزده نمه گیم قزیز تاب بلدم اشتر بارگن سر چیگرلش باریده دانش برشتردن تایلی گپ چلیده باشم قد کن ایخ امید زوزمین خدا خاقلسه قزیز البته تاپلاده سیز جوده هم یخش انسان سیز یخش انسان لانه باشگه دایم شنقه تشویش شده رحمت ایتکن اینگیز الهیم قزم دفلسه ایتکن دیگه من با اوکی اونلارنه قیتر بیر شرط بلا آگه دیگه من آمه باشلق شلر چطاق یاقب دارو بیزنسنه توختاتب ده ناقانونی اشلرنه هم توختاتب ده او سینه سیزب قایم بالشو ممکن شونگه او ینقل یابده باشده مینم شونه قده بایلگندم لیکن او جدی قرار قبول قلگن بردن ویجدانو یوغانب قابده جنایت آلم گکرگن آدم او یردن چپیت آمیده اونم وجدانه بر مدت اوچه یعنی جغلدانگه ایلنم قالده اگر قرارانو ازگرترمسه اندنه مقلمس اونو قنده قولگه هلمس بو سینشی زمینده گشنه ایپلالمستن کلی میندم مقلمس تیز راق شو ایش دوگه سیحشه بولده قنده در جنایتچنا آلده ده گرده گپلک بولو بیروش جانگه تیگه اون ده وقتی نکل باشقه چه آرانزیو اون اشیادی دلیل بلن قول گالشمز گری کیه مقصدمز گیرشمز بومزم ایتنا آرقا یاقه بولو بیروی برسم چوندیم نه؟ چوندیم باشق شنوی چون حرکت خی کم بولش ممکن ناتانش رقم نگاره هم بولش ممکن الو کم بو سرور سیمسن نگاره من نگاره نمیم منگه تلیفون قصه سیم بلنگه بسردگن گپم یک من دیسه بار باشم مارتمه مینه سین نه تزورا گپ چخشگی شامیمه سرور می خمسن بلمن حتی که کتب اترشینی هم بلیب دروم من سر یرگه چسویم بولارمده از این یاردمگه مختصنده یعنی کتا گپرسه یقنده یاقب سینه بردینسیز قالدرم جوابینی بیرورده الدرش بس خیل او من دوستم سینه چوش نقه اگر آرگه منفعت ارالشسه یاقب استگه آدمنه چقر وارده محصد کتکن کب چاید المگن گپلش که سیم بلن وقتم یوخ ارتگه کچ امبر لده آلدنگی اوتامن اوشنده یزمه یز گپلشیب نمقلش که ریلگینه گپلش بولمز خب بگون سابیران نصره بارگن اویلسن یوگه بارگندم برکیم قیتی پیگن درده بایلا گندم اشتر بطر چیگه لشیب گده او خاندان ده دایم ایجارگی بیرلدگی آدم نردارگن حتی که کنلگ ایجارگی هم بیرلگن اگه از قیر دیششنی هم بل بول میده بلکه او شوین ایگه سنا ایچکیشلر خادم بلند تا پرمز هر خال ده اوین ایگه سه
uyini kimga ijaraga berayotganini biladi-ku. Shu yo'l bilan topsagan bo'ladi, yana bilmadim. Aeroportdagi do'stimdan ham xabar kelmadi. Faqat kun yo'qotyapmiz, Husnora. Nigora ham yo'q. Go'yoki yer yorilib, yerni ichiga kirib ketganday. Hech kimga ishonch qolmadi. O'zim harakat qilmasam bo'lmaydi. Oyizam kelmadilar. Kelavani bir uchib borib onangizga taqiladi. Oyimning Sobirani yo'qolib qolishiga nima aloqasi bor? Bu uyda hamma narsa bo'lishi mumkin. Mana, yo joydan siniz paydo bo'ldi. Ertangdan akeizmi, ukeizmi kelib qolishi ham mumkin. Ajablanmayman. Bugun Luiza bilan ko'rishgandim. Ozmos qo'liga pul berdim. Bechora qiz yolg'iz qoldi. Onasidan ham xat-xabar yo'q ekan. Yur singlim, birga yashaymiz deb olib kelmabsiz-da. Kechirsam. Buni odamgarchilik yuzasidan qildim xolos. Savob uchun qildim. Bu gaplarga, uni olib kelgan suratlariga qaraganda u rostdan ham sizning singlingizga o'xshaydi. Shu rasm meni chalg'ityapti-da. Ish-ichimdan unga ishongim kelyapti. Shoshmay turing. Hali oyiz kesildi. Bo'lgan voqealarni bir boshdan aytib berasiz. Hammasiga oydinlik kiritib olgach esa bir qarorga kelasiz. Kutyapman. Oyim kelishini juda ham kutyapman. Sarvar. Ey Yoqub. Yaxshimisan do'stim? Yaxshimisan. Yaxshi, rahmat. Ha, o'rta. Kech bo'lganda kim bilan bunaqa ko'p gaplashding? Yuzingni o'zgarganiga qaraganda aniq ayol kishi edi. Notanish odam qandaydir Ahmad so'radi. Ahmad? Ha, mana Ahmad deb meni ko'rsatib yormabsan-da. Shu yerda meni kuzatib turganingni bilganimda albatta ko'rsatib yorardim. Sarvar, to'g'risini ayt. Qo'ng'iroq qilgan Nigor edi, shunaqami? Ha, Nigor edi. Xo'sh, nima dedi u? Oldinga kelar ekanmi? Aniq, bir gap aytmadi. Bitta notanish raqamdan qo'ng'iroq qildi. Yana o'sha eski gapini gapirdi. Ha, do'stim, bu nima qilganing? Taklifingga roziman. Keyin ko'rishib gaplashib olamiz, demaysanmi? Unga qo'shilib meni yomonlamaysanmi? U shoshib gapirdi. Kimdir ta'qib qotdi uning orqasidan. Tushunarli. Demak, kutamiz. Sichqon. Tekin pishloq dardida qopqonimizga tushishini kutamiz. Sen ham Sergey bo'l. Pishloqni olib, qopqonga o'zingni tushirib ketishmasin. Ha, qop. Sergey bo'lamiz. Mol dunyo, hashamat. Ko'zimni ko'r, qulog'imni kar qildi. Balki o'g'limni shu kuyga tushishiga ham rostdan minnatdordir mana. Men yaxshi ona bo'lmadim. Men oilamni parokanda qildim. Aslida men xastaman. Davosi yo'q xasta. O'g'lim tuzalgach, yana asl holimga qaytaman. Chunki meni ichimda muvozanat buzilgan. Meni kechiring. Hammasiga men aybdorman. Alo. Tushunmadim. Nimaga indamay qo'yib qo'yadi? Yoki sukut alomati rizomikan. O'zing anglab oldidimi? G'irt ahmoqsan, Sarvar.
Shuning uchun yugurdakligidan boshqasiga yaramaysan. Ozgina aqling bo'lganda, men bilan aloqaga chiqib, allaqachon Yoqubni changida qoldirgan bo'larding. Ertaga akam uxlab yotganlarida sezdirmasdan Sarvar oldiga borib kelishim kerak. Tobora kuchsizlanib boryapman. Qo'rquv meni yengib o'tyapti. Qo'rquv meni yengib qo'ymasidan harakatlanishim kerak. Singlim iltimos, unaqa qilma. Axir tug'ilmagan bolada nima ayb? Uni o'rniga meni o'ldirgan iltimos sendan. Tug'ilmagan bo'lsa ham, meni g'ashimga tegyapti. Singlim, uni hozir o'ldirmasam, keyin boshimga balo bo'ladi. Yo'q, sendan iltimos. O'tinib so'rayman sendan. Pichoqni tashla, iltimos. Eshira vasini. Qonim qaynatdi. Nigora. Nigora, Nigora, iltimos sendan. Iltimos qilaman. Dadasi, tinchlikmi? Nima bo'lyapti? Nigora. Nima? Nima bo'ldi? Hali ham og'riqlaringiz qolmadimi, dadasi? Boshim tars yorilayapti. Og'riq qoldiradigan dorilar ham naf bermayapti. Uxlaganingizda qo'rqinchli tush ko'rdingizmi? Qattiq baqirib uyg'onib ketdingiz. Dahshatli tush ko'rdim. Bu yoki o'ngimda bo'layotgandek. Hatto tushunmay ichga ham. Bir necha marotaba Nigora, Nigora deb alaqsiradingiz. Nigora kim? Yoki biror nima esingizga tushdimi? Nigora anavi qiz. U ismim Nodira deb aldadi menimcha. Nodira sizga Nigora bo'lib ko'rindimi shunda? Uni ismi Nigora. Niyati yomon, vahshiy qiz. Unga boshidan o'zi ishonmagandim. Qo'ying, axir bu tushku. Tushga nimalar kirmaydi deysiz? To'g'ri aytasan. Agar odamlar ko'rgan tushlariga ishonib yashasalar, hayotimiz fantastik kinolardan farq qilmay qoladi. To'g'ri aytasan, onasi. Mayli, unda men biroz dam olay, xo'p. Boshim og'rig'i qolsaydi zora. Xo'pmi? Mayli, bo'lmasa men oshxonada bo'laman. Kerak bo'lsa chaqirasiz. Xo'p. Menimcha bugun oyim kelib qolsalar kerak. Men ishxonaga boraman. Hujjat ishlarim bor, shu bilan shug'ullanmasam bo'lmaydi. Advokatlar bilan uchrashishim kerak. Shu desam, xullas, shaxsiy hayot bilan bo'lib ishlar qolib ketyapti. Ishxonani, xodimlarini hammasi talon-taroj qilishyapti. Shoshmay tursin, hali hammasini bo'g'zidan olaman. Siz bemalol ishga boravering. Oyis kesala ularni o'zim kutib olaman. Shunaqa qiyin. Faqat oyimga sen indama. O'zim kelgach yaxshilab yotig'i bilan tushuntiraman. Xo'p bo'ladi. Bu yoqdan tashvishlanmang. Ana, oyim kelgan bo'lsalar kerak. Hozir men chiqib qaraycha. Sen? Nima qilyapsan bu yerda? Axir senga kecha aytgandim-ku, uyimga kelmagin deb. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, kelishga majbur bo'ldim. Menga nayrang qilma. Senga yordam bergan bo'lsam. Bu seni gaplaringga ishondim degan emas. Aka. Nima yig'layapsan? Men senga hali qattiq gapirganim yo'q.
Jo'bor, nima deb o'ylaydi qo'shnilar ko'rsa? Gapir, nima bo'ldi? Nimaga majbur bo'lding? Bo'ldi, yig'lama. Tushundim. Yarim kechasi uyimga notanish odamlar bostirib kelishdi. Oyimni ularda katta miqdorda qarzlari bor ekan. Oyimni so'rashdi. Yo'qolib qolganlarni aytdim. Qo'limdan sudrab ko'chaga olib chiqib tashlashdi. Bu uy endi bizniki. Agar kimgadir arz qiladigan bo'lsang, seni o'ldiramiz deyishdi. Bu bola ham bormaydi. Mayli, seni ichkariga olib kiraman. Lekin seni muammoing bilan hozir shug'ullanishga kuchim ham, irodam ham, vaqtim ham yo'q. Men ishga borishim kerak. Sen buguncha xotinim bilan uyda bo'lding. Ishdan qaytganimdan keyin o'ylab ko'ramiz. Faqat ungacha bu ishlar esingdan chiqmasin. Xo'p. Qani yur. Kir. Kir, kir, kir. Loba. Eshityapsanmi meni? Lobar. Lobar. Ikki o'g'il. O'g'limga nimadir bo'ldim. Nega unaqa turibsan? O'g'lim bilan gaplashyapman. Nima? Lekin u indamayapti. O'g'limmi? Ha. Lobar. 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 Kechirasiz. Komilovning otasimisiz? Ha? Men farzandingizga qaraydigan shifokorman. Xo'sh. Nima gap, doktor? Gapiring, doktor. Gapiring, iltimos, jim turmang. Vaziyat o'zgargani yo'q. Bizani qo'ruvchilar. Biz nima qilaylik, ayting. Nima qilishim kerak, ayting. Doktor, ayting. Qo'limdan kelgan hamma narsani qilaman. To'g'rimi, onasi? Gapir. Iltimos, doktor. Nima qilish kerak bo'lsa, ayting, qilaman. O'g'lingiz hozir sun'iy nafas olyapti. Nima? Juda ham kam foizda. Agar uskunani o'chirsak, o'g'lingiz chidolmaydi. Iltimos, o'chirmanglar. Lobar, gapingni o'ylab gapir. Meni farzandim albatta tuzaladi. Afsusdaman. Bir ikkita hujjatlardan keyin o'g'lingiz olib ketsangiz bo'ladi. Yo'q. Yo'q. O'g'lim. Yo'q. Yo'q. Men o'g'lim. O'lish mumkin emas. O'g'lim yashash kerak. Yo'q. Yashash kerak. Yo'q. Tushunmadim. Nimaga hech kim yo'q? Siroj qani, Sarvar qani? Bu yerda yurib qorinlaring to'yyapti. Kuning o'tyapti. Men senlarga oylik beryapman. Menga aql o'rgatguncha mana bu yerga kelib ishlab o'tirsalaring bo'lmaydimi? Pul olsin.
odamni har qanaqa maqomga yo'rg'alatadi. Pulni hidini olsa bo'ldi. Любой teshikdan chiqib keladi. Qo'lingdan azgina pul qochsa aqlli bo'lib maslahat berishga o'tadi bular. Erkak bo'l. Qadringni 3-4 so'm pul bilan o'lchama. Shunchaki bu qog'i miyalar bilmaydi-da ish orqaga ketyapti. Nonishdan boshqasini bilmaydi. Ularni og'ziga chaynab soq qo'ysang, yutishdan boshqaga yaramaydi ular. Mayli. Mavridi kesa joylaringni ko'rsatib qo'yaman. Qani kir. Temur aka, bu qiz bu yerda nima qilyapti? Uzun hikoya. Hozir bir boshidan gapirib berishga vaqtim yo'q. Men ishdan qaytgunimcha u shu yerda bo'lib turadi. Yaxshi, lekin oys kelib qolsalar nima deymiz? Uzoq qarindosh yoki xizmatkorim deysan. Bu uyda bo'layotgan ishlarni aqlga sig'dirib bo'lmaydi. Yosis uzun roman bo'ladi. O'sha uzun romanni aksariyati qahramonlari yolg'onchi bo'ladi. Yo'q. Sizga o'xshagan oq ko'ngil, bag'ri keng insonlarim bor. Ajoyib. Istasang, Luisa bilan birga o'tirib, mana roman yozib o'tiringlar. Luisa ham antiqa voqealar aytib beradi, ha? Aytgancha, Luisaning qorni och. Menimcha, tunni ko'chada o'tkazgan. Iloji bo'lsa, tepada xona tayyorlagin. Ozgina dam olsin. Ish paytimda muammo chiqmaydi degan umiddaman. Mayli, sizlar yaxshi o'tiringlar. Men ozgina ishim bor, xo'p? Yaxshi boring. Nimagadir tushga o'xshaydi, sen va men. Xotin o'z erini sen sirayotgan oilani ko'rganmisan? Menga qara. Erni oiladagi o'rnini sen bilasanmi? Uni senlash, unga raqsga tushib ber, qo'yga o'xshab bara ber deyish mumkin emas, gunoh bo'ladi. Obbo, buni soshib tushdi. Nimaga? Men Sulton Sulaymon, sen Xurram Sulton bo'lasan deyaqol. Ozgina haqiqatga yaqinroq bo'lardi. Ajja unchalik bo'lmasa ham, sen meni xudodan so'rab olgan yagonam bo'lasan. Seni bunchalik xayolparastsan deb o'ylamagandim. Men qara, qo'y unaqa narsalarni key yaxshi undan ko'ra to'yimizni qayerda qilishimizni, qachon qilishimiz haqida gaplashamiz. Juda g'alati. O'zing o'zingni to'ying haqida o'ylanib o'tirsang. Nimasi g'alati? Odatda to'y bo'ladigan qizlar o'zlarini pardozlari, kelin ko'ylaklari haqida ko'proq qayg'urishadi. Xo'p, qolgan hamma ishlarni uydagilari, yaqinlari, qarindoshlari qilishadi. Lekin bizda esa na ota-onamiz bor, na qarindoshlarimiz bor. Faqat akamdan boshqa. Sen shunga xafa bo'lyapsanmi? Xafa bo'lma. Xudo xolasa, men senga eng zo'r, eng chiroyli kelin ko'yinini olib beraman. Sen dunyodagi eng chiroyli kelin bo'lasan. Eng zo'r shahardagi birinchi go'zallik saloniga boramiz. Birgalikda taklifnoma tarqatamiz. Buni ham o'ziga yarashi g'ashti bor. Qiz bolaga sep qilish, sarpo suruv degandek, axir uyinga quruq qo'l bilan bormayman-ku. Bu narsalarni o'ylama. Birgalikda uyimizni bezatamiz. Eng zo'r mebellardan, chiroyli mebellardan qo'yib qo'yamiz. Keyin
to'ydan keyin mabodo qo'ni qo'shnilar chiqib qolsa, ularga kelin ko'yinlarda salom qilishing kerak-ku, to'g'rimi? O'shanga kiyimlar olamiz. Bo'ladimi? Bo'ladi. Sen ertaga to'ydan keyin har kuni har xil kiyimlar kiyishing kerak-ku. O'shanga kiyimlar olishimiz kerak. Men kelin salom qilishni bilmayman-ku. Umrimda kelin salom qilib ko'rmaganman. Endi menimcha birinchi marta kelin bo'lyapsan, to'g'rimi? To'g'rimi? Mana buni ko'rdingmi? Nigora? Labi aka. Sen ham oshxonada ovqat qilayotgandi. Chiqib sen ham qarashib yorgin. Xo'p. Xo'p, yordam beraman. Nigora. Avval dorixonaga chiqib kelgin. Dori olib kelgin. Boshim juda ham qattiq og'riyapti. Xo'p aka, hozir chiqib kelaman. Demak, haqiqatdan ham ismi Nigora. Dada, kimdir telefon qilyapti. Alo, eshitaman. Nigora dorixonaga chiqib ketgandi. Kelsa, nima deb qo'yay? Xo'p, aytaman. Buyam Nigora deyapti, Sarvar. Sarvar. Ovozi juda ham tanish. Sarvar. Bu ovozni qayerdadir eshitganman. Bu qiz kim bo'ladi menga? Qorning och bo'lsa nimadir tayyorlab beraymi, yeysanmi? Yo'q, rahmat. Nimagadir ishtaham yo'q. Seni uying yo'qmi? Nimaga tunni ko'chada o'tkizding? Uyim bor albatta. Oyimni katta qarzi bor ekan. Xullas, qarzdorsan deb yarim kechasi meni uydan haydab yuborishdi. Yarim kechasi qayerga borishni bilmay, avtobus bekatida o'tkazdim. Sen Temur akaga bergan surat bor-ku? O'shani qayerdan olding? Oyim sumkasidan oldim. Oyim har doim sumkalarda olib yurardilar. Yo tovba. Temur akaga o'zim yer to'lamizdan topdim degan deya. Menga esa oyim sumkasidan oldim deyapti. Ha, tinchlikmi? Xullas, qaysi xonada dam olsam bo'ladi? To'g'ridagi xonaga kirsang bo'ladi. O'zingni uyingdagidek his qilaver. Hali ham shunaqa qilaman. Rahmat. Gaplari oldi qochdi chiqyapti. Yolg'on gapirar ekansan. Gaplaringni yaxshilab yodlab olsang bo'lardi. Bu qizni Nigora yollagan bo'lishi ham ehtimoldan xoli emas. Temurkaga aytsammikan? Yo'q. Jimgina kuzataman. Ko'ramiz, maqsadi nima ekan. Har holda yaxshi niyat bilan kelmagani aniq. U qildi, bu qildi, xullas uyga kirib oldi. Endi osonlikcha ketmaydi. Temur akaning ham boshi tashvishdan chiqmay qoldi. Yodimda menga kul dedilar, unga bog'lamadim. Sening hislaring nafratga bo'ldi kafil. Nega qondi bu ish? Nega so'ndi bu ish? Yolg'on bo'ldi bu ish. Yomon bo'ldi bu ish.